Obunachilar, boshlandi qo'y yungini olib kelish mana. Boshlandi. Birinchilardan mana shu akam olib keldi. Qo'y yungini. Qoch. Chang'illama, qoch. Mana. Qo'y yungini olish boshladi. Ertaga mana ko'rasizlar. Bozor sotolmasa, ertaga Nazarbek olib chiqadi, xudo xolasa. Layk ham aytaymiz sizlar uchun maxsus. Qashqadaryo qo'chqorlari. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Harakat qilinglar. Shuning uchun harakatda biza. Zo'rdan zo'r ish o'tdi. Kelasizlar, kelaverasizlar. Nazarbek mol bozorimiz no'g'rading, xudo xolasa. Yangi yo'l, ikkinchi o'rin, xudo xolasa. Zo'r bozorlarning zo'ri shular. Nazarbek, Yangi yo'l zo'rdan zo'r ish o'tdi. Kelaverasizlar. Mana bu qo'yimiz 80 kilo bo'ldi. 77 mingdan tarozga bo'ldi. 6 million 100 qanchadir bo'ldi. Ha? 160 ming. 6 million 160 ming bo'ldi. Mana. Mana 7 millionga olibdilar. To'rttasini mana. Sanagan. 2 millionga olsa bo'ladi, olsun sanaga. Nechi pul bo'ldi bu ikkitasi? To'rttasi bu. Nechi puldan? 11 million 750 ming. 11 million 750 bo'lib to'rttasi. Urg'ochimi, qo'chqormi? Soliq ekan. Qayerdiki? Qayerdiki? 4,5 million bo'ldi, obunachilar, mana shu qo'yimizni. 4,5. 4,5 million. Mana shu akam olib berdilar. 4,5 million bo'ldi. Qancha? Bering aka, 300 ming so'm. Savdasi bo'lyapti, уже mollarni suv ketyapti, oz sug'adi. Oz sug'adi. Уже molni suv ketyapti mana. Oz sug'adi. Murodiga ham savdo qilyapti ana. 23 milliondan 200 ming so'rayaptilar. Mol lekin tug'yapti. Ko'z emasin, zo'r mol ekan, qaranglar. Tug'adigan mol ovqat yeb yotibdi. Orqasidan yo'ldosh osilyotibdi. Dumiga yopishib qo'ygan. Bo'ldi. Mana shu hammasi bo'ldi, obunachilar. 40 million.